Hurmatli deputatlar va sessiya ishtirokchilari. Bugun biz Xalq deputatlari Yangiyer shahar kengashi sessiyasi vakolatiga kiradigan masalalarni ko'rib chiqishga yig'ildik. Bugungi sessiyamizda Xalq deputatlari Yangiyer shahar kengashiga saylangan 20 nafar deputatdan 17 nafar ishtirok etmoqda. Saylangan deputatlar hisobidan kvorum yetarli. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 16-iyundagi PF-62-47 sonli farmoniga muvofiq 18-sessiya ishimiz shahar hokimligi Facebook sahifasida to'g'ridan-to'g'ri jonli shaklda uzatilmoqda. 7-chaqiriq Xalq deputatlari Yangiyer shahar kengashining navbatdagi 18-sessiyasini ochish to'g'risida kimda qanday takliflar bor? Ochilsin degan takliflar tushyapti. Ushbu taklifni ovozga qo'yaman. Rozilar, qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Sessiyani ochiq deb e'lon qilaman. Hurmatli deputatlar, avvalambor biz sessiya kotibini saylab olishimiz lozim. Sessiya kotibi etib 17-yuksalish saylov okrugidan deputat Hojakulova Indira Karshibayevani saylash taklifini kiritaman. Boshqa takliflar bormi? Yo'q bo'lsa, taklif qilingan nomzodga ovoz berishingizni so'rayman. Rozilar, qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Tasdiqlandi. Deputat Hojakulova Indira Karshibayevni sessiya kotibi etib saylandi. Marhamat, o'z joyingizni egallashingizni so'rayman. Hurmatli deputatlar, kun tartibidagi birinchi masala, ya'ni Yangiyer shahrida Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan 2025-yilning 9 oy davomida byudjet tushumlari hamda mahalliy byudjet daromadlari ijrosi to'g'risida so'zni shahar Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i o'rinbosari Janozarov Shelbekka beramiz. Marhamat. Ma'ruza uchun vaqt beriladi. Reglamentga e'tibor qilasiz. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hamda sessiya qatnashchilari. Yangiyer shahrida 2025-yilning 9 oy mobaynida byudjet prognozlari bajarilishi, qo'shimcha manbalar aniqlash bo'yicha qilingan ishlar va hamda undirilgan soliqlar va boshqa majburiy to'lovlar yuzasidan qisqacha hisobot berib o'taman. Ayni paytda shahrimizda 12 ta mahallada 8 nafar soliq xizmati xodimlari biriktirilgan bo'lib, ular zimmasiga norasmiy tadbirkorlik faoliyatini qonunlashtirish, o'zini o'zi band qilgan kichik biznes toifasidagi kichik biznes toifasiga o'tkazish hamda tadbirkorlar qo'llab-quvvatlash orqali ular faoliyatini kengaytirish va daromadlarini oshirish hisobiga soliq bazasini kengaytirish kiradi. Byudjet prognozlari ko'rsatkichlari ijrosi 9 oylik davomida 2025-yil 9 oylik uchun byudjet prognozi 15 milliard 721 million so'm qilib reja topshirib berilgan bo'lib, Yangiyer shahar soliq to'lovchilari tomonidan 16 milliard 35 million so'm miqdorida soliqlar to'lanib, belgilangan prognoz rejasi 102% bajarildi. Bundan tashqari mahalliy byudjet daromadlari bo'yicha 9 oylik uchun belgilangan reja 36 milliard 997 million so'm bo'lib, 9 oylik davomida 40 milliard 397 million so'mga 109% ga bajarildi. Mahalliy yetkazilgan institutni shakllanish orqali soliq inspektorlari mahallalardagi har bir soliq to'lovchi xonadoniga kirib bormoqda. Tadbirkorlik subyektlari bilan uchrashib, ularning muammosini o'rganib, soliq sohasidagi o'zgartirishlar tushuntirib, o'sha orqali yashil iqtisodiyotga oldini olish bo'yicha ishlamoqda. Yangiyer shahar soliq xizmati organlari xodimlari tomonidan tadbirkorlik subyektlari bilan olib borilgan ishlar natijasida joriy yilning 3 ta choragida 325 ta korxonadagi 352 ta norasmiy ishlayotgan fuqarolarning faoliyatini qonunlashtirib, ularning ijtimoiy himoyasi ta'minlandi. Ayniqsa turli sabablar bilan faoliyatini vaqtincha to'xtatib qo'ygan tadbirkorlik subyektlaridan 146 ta korxonani faoliyat tiklanib, 32 ta bo'sh turgan obyektlar ishga tushirildi hamda bo'sh turgan obyektlarning ishga tushish natijasida 38 ta fuqaro ish bilan ta'minlandi. Bugungi kunda qo'lda hunari bor, uyda yakkatartibda ma'lum faoliyat bilan shug'ullanib kelayotgan fuqarolarimiz mavjud bo'lib, ularning o'zini o'zi band qilib, stajga ega bo'lishi uchun mahalliy yetkazilgan bilan birgalikda o'zini o'zi band qildirib, to'lovlarni qildirib, o'zida staj ketish uchun ishlar olib borilmoqda. Shu 9 oy davomida 3421 ta fuqaroni o'zini o'zi band qildirib, mahalliy yetkazilgan birga ishlamoqda soliq xodimlari.
Bundan tashqari o'tgan 3 oylik davomida jami 352 ta tadbirkor subyektlar davlat ro'yxatiga o'tkazilgan bo'lib, ularning 234 tasi yakka tartibdagi tadbirkor va 123 tasi yuridik shaxs sifatida davlat ro'yxatiga olindi. Shuningdek, joriy yilning o'tgan davr davomida yangi shahar soliq to'lovchilari tomonidan turar joylarning mahalliy yer va mol soliqlari uchun 2 milliard 520 million so'm miqdorida soliqlar to'lanib, shundan 10%, ya'ni 252 million so'm mahalla infratuzilmasini yaxshilash uchun tegishli hisob raqamlarga o'tkazib berildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 16 yanvar 2024 yildagi yashirin iqtisodiyotga qarshi kurash sohasida davlat nazorati mexanizmini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PP-11 son farmoni bo'yicha prokuratura organlarining hamkorlikda quyidagi ishlar qilindi. Yangi shahrida 2025 yil uchun 38 milliard 284 million so'm qo'shimcha manba aniqlash bo'yicha reja topshirib berilgan. Shundan bugungi kunga 9 oylik davomida 895 ta xo'jalik yuritish subyektidan 37 milliard 91 million so'mga soliqlar bo'yicha qayta hisobot olingan bo'lib, 26 milliard 946 million so'm soliqlar byudjetga undirildi. Shu bilan bir qatorda shahrimiz hududida yashirin iqtisodiyotni oldini olish maqsadida 204 ta savdo xizmat ko'rsatish va umumiy ovqatlanish shoxobchalariga onlayn nazorat kassa apparatlari o'rnatildi hamda doimiy soliq nazorati yo'lga qo'yildi. Buning natijasida korxonalarning tovar aylanmasi 1 milliard 483 million so'mga oshirildi. Bugungi holatiga o'tgan yildan undirilmay qolayotgan yer mulk soliqlari bo'yicha 2 milliard 591 million so'm soliq qarzdorligi mavjud bo'lib, hozirgi kunda mazkur soliq qarzdorligini qisqartirish bo'yicha mahalliy yetkilik hamda ijrochilar bilan birga Majburiy ijro byurosi bilan birga hamkorlik ishlar olib borilyapti. Shahar soliq inspeksiyasi tomonidan barcha yo'nalishlar bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Rahmat. Marhamat, hurmatli deputatlar. Ma'ruzachiga qanday savollar bor? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli sessiya ishtirokchilari, deputatlar. Men 10-chi talabalar okrugi deputati Abduxoliq Islomman. Men savolim shunday iboratki, 2024 yil 18-martda Vazirlar Mahkamasi 922 sonli qaror bor. Ya'ni ijaraga turish bo'yicha xabaringiz bor. Davlatobod mahallasida ko'p qavatli domlar hammasi hozirgi kunda ijarachilar juda ko'p. Ularda ayrimlari ijara shartnoma qilmagan. Shu bo'yicha deputat so'rov chiqarganman, lekin hali bu bo'yicha javob olmaganman. Shu bo'yicha sizga iltimos qilardim. Ijarada turgan, noqonuniy ijarada turganlarni ijara shartnomasi qonuniylashtirish kerak ularni. Sababi ular davlatga tushum olmayapti, noqonuniy turibdi va ular kimligiga aniq bo'lmayapti. Shu bo'yicha yordam bermoqchi. Kechagi oyda mana Jomiy mahallasi hatto o'tkazdik. Hatto o'tkazganda shu 75 ta ijara shartnoma qilindi. 75 ta fuqarolarning norasmiy turgan fuqarolarning ijara shartnoma qilindi. Hozir bozorda ham patrol qilib, bozorda ham qilyapti. Davlatobodda ham hammasini ijarasini qildirib, ijara qilmaganlarni jarimasini qilib beramiz. Beshaklar jarimasi bor agar ijara qilmasa. Hozir endi Jomiy tugatdik, endi bu yoqdan o'qib Davlatobodga ko'rib olamiz. Sherbek Islombek to'g'ri masalani ko'tarib, men ham deputatlik so'rov chiqarganman-da. Xuddi Islombekdek bee'tibor qoldirildi bu narsa. Biz hokimiyat tomonidan bir necha marta, men shaxsan boshlig'ingiz bilan gaplashgandan keyin, shuning uchun bu masalani konkret yordam kerak. Nazoratingiz bo'lsangizda buni oxiriga yetkazib bersangiz, chunki masala qayerga borib taqalishini yaxshi bilasiz. Yana qanday savollar bor? Marhamat. Marhamat. Mana deputatlik so'rovi bo'yicha savol 25-iyul kuni deputatlik so'rov chiqarganman. Bu chiqarishni asosiy mazmun shunday bo'ladiki, davlat xizmatlari markazida mana avvalgi rahbarlarga bir necha marta aytganman, soliq xodimlariga. Terminal yo'q. Xizmatkor pul to'layman degan bo'lsa, yo naqd to'lash kerak yoki klip qilish kerak. Klipi yo'qlari naqd desa, bu yazdashdan bermaydi. Mana tadbirkor turibdi-da, mana shu narsaga mana haligacha javob yo'q. Shuning uchun mana hozir ko'ryapsiz, 3 ta deputatlik so'rovida soliq idorasidan mana javob berilmayapti. Hali yana bordir berganlar. Shuning uchun men taklifim borki, bugun bular hisobotini qabul qilmaymiz. Qachon deputat so'rovlari qabul qilinsa, keyin qaytadan hisobot beradi.
Marhamat. Yo'q, bu nima? Qaytariladigan bo'lsa, nimada savol keragi yo'q demoqchiman. Savol bermoqchi edim. Marhamat sizga. Prezidentimiz tomonidan o'z-o'zini farq qilgan tadbirkorlik, o'zini farq qiladi. Shuni soatdan ozod qilinganda bizni shaharda masalan taksichilik bor, duradgor bor, yana o'sha nimalar bor. Yakka taksi sotish qiladi. Ozod qilinganda shahrimizda shularga qanday imtiyozlar bor? Faqat soatdan ozod qilingani yo'q. Soliqdan ozod qilingan faqat ijtimoiy soliq to'lanadi, biroqlar o'zlari staj ketish uchun majburiy emas, bu ham to'lasa staj bo'ladi, agar to'lamasa staj bo'lmaydi. O'zini o'zi band qilib o'ziga daromad manbai qilganda shularga ozod qilingan. Ozod qilingan. Ozod qilingan. Ozod qilingan tadbirkorlar. Ular o'z yo'nalishlari bor, taksilik faoliyat, yo'lovchi tashish xizmati, dehqon qishloq xo'jalik mahsulotlarini sotish, dehqon bozorlar qishloq xo'jalik mahsulotlarini sotish faoliyatlari, keyin duradgorlik qilish, tunuka rollarni ishlash, temir ishlash, keyin misol uchun chorva boqish, o't yulish faoliyat turi juda ko'p. Ozod qilingan. Ozod qilingan, agar o'sha ijtimoiy soliqni to'lasa, ularga imkon staj ketadi 1 yilga. U stajga endi aloqada. Ozod qilingan. Ozod qilingan. Sherzodbek mana hozir deputatlar tomonidan soliq inspeksiyasining faoliyatiga, ya'ni ularga bo'layotgan murojaatga befarqlik uchun birinchi signal varianti qabul qilindi. Taklif qilindi hisobotda qabul qilmaslik, keyingisiga qoldirish bo'yicha. Chunki birinchi o'rinda bularga bo'layotgan murojaatlar mana shunday bee'tibor qoldiriladi. Ozgina rahbariyat e'tiborli bo'lishi kerak edi. Albatta, bu yerda deputat shaxsiy manfaati yotgan yo'q, u yerda xalqning dardi yotibdi. Yo'q, qonun bo'yicha o'zini javobgarlik. 10 kun ichida javob berish kerak, keyin javobgarligi bu. 1,5 oy 3 oygacha rahbariyat cho'zib yuradi, keyin orqasidan borib o'zimiz olib kelamiz, viloyatga yopib berish uchun. Mas'ullikda deputatlar. Sherzod bugun borib o'sha nechta murojaat bo'lsa ko'tarib javobini qilinglar birinchi o'rinda. Bu juda yomon narsa. Shaharda 4 ta sektor bo'lsa, bitta sektor agar xalqning dardini eshitmay turadigan bo'lsa, bu masalani deb olib chiqishni o'zi. Qoldirilsin degan taklif tushyapti. Ovozga qo'yaman. Rozilar? Qarshilar? Betaraflar? Yo'q. Qoldirildi. Rahmat. Kun tartibidagi ikkinchi masala, ya'ni Yangiyer shahridagi aholining ijtimoiy ehtiyojmand toifalarini 2026-yilda ishga joylashtirish uchun ish o'rinlarining eng kam sonini belgilash va zaxiraga qo'yish to'g'risida so'zni shahar kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklash bo'limi rahbari Po'lat Sarvar Samadovichga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli deputatlar, sessiya ishtirokchilari. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining mehnat munosabatlarini kasbga tayyorlash tizimini takomillashtirish hamda ish beruvchilarning rag'batlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2025-yil 4-avgustdagi 126-sonli farmoni e'lon qilindi. Farmonga asosan 25-yil 1-noyabrdan boshlab xodimlar soni 20 nafardan ortiq bo'lgan byudjet tashkilotlari hamda davlat ulushi 50% dan yuqori bo'lgan korxonalar, nogironligi bo'lgan shaxslar, oilaviy maishiy zo'ravonlikka jabrlangan shaxslar, kambag'al oilalar reyestrida turuvchi oila a'zolari, muqobil joylashtirish shakllarida tarbiyalangan yetim shaxslar, ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan shaxslar, jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilingan hamda odam savdosidan jabrlangan shaxslar uchun ish o'rinlari majburiy zaxiralarni shakllantirish hamda majburiy zaxiralar xodimlar umumiy sonining 7%dan oshmagan holatda belgilab qo'yildi. Bu asosan byudjet tashkilotlari va davlatning ulushi 50%dan oshib 50%gacha bo'lgan tashkilotlar haqida gap ketyapti. Bu belgilangan me'yor. Bundan tashqari 1-noyabrdan boshlab xodimlar soni 100 tadan
oshiq bo'lgan xo'jalik yuritish subyektlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, oilaviy majburiy zo'ravonlikdan jabrlangan shaxslar, kambag'al oilalar reyestridagi oilalarning a'zolari, muqobil joylashtirish shakllariga tarbiyalangan yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan shaxslar uchun ish o'rinlarini majburiy zaxiralasini shakllantirish hamda majburiy zaxiralash xodimlar umumiy sonining 3% dan oshmasligi zarurligi belgilab qo'yildi. 3% bu davlat ulushi mavjud bo'lmagan xususiy tadbirkorlik subyektlari haqida ketyapti. Bizda 100 nafardan oshiq bizda faqatgina 50 gani bor. O'shanga 9 ta belgilayapmiz hozir kvota shug'ullanadi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining aholi bandligi to'g'risidagi qonunning 13, 38, 49 va 41-moddalari, Mehnat kodeksining 96, 99-moddalari hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 50-moddasiga asosan aholining ijtimoiy ehtiyojmand toifalarini ishga joylashtirish maqsadida ish o'rinlarining imkon sonini belgilash va ish o'rinlarini zaxiraga qo'yish tartibi, talablari hamda rag'batlantirish hamda javobgarlik choralari belgilab qo'yildi. Hozir biz belgilaydigan me'yorlarimizni bajarmasligi huquqiy oqibatga keltirib chiqaradi. Sizlar tomonidan tashlab bersalaring, o'sha hozir majburiy kvotalar shu haqida gapirilyapti. Yangi shahar kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklash bo'limi hamda Yangi shahar inson ijtimoiy xizmatlar markazining Yangi shahar hududidagi tashkilotlar bo'yicha 26-yilda aholining ijtimoiy ehtiyojmand toifalari uchun ish o'rinlarini belgilash to'g'risidagi xo'jalik aktlarini ma'qullab berishlarini so'raymiz. Xodimlar soni 20 tadan ortiq bo'lgan davlat tashkilotlarida majburiy zaxiralash ish o'rinlari bo'yicha hamda umumiy xodimlar soni 100 nafardan ortiq bo'lgan xo'jalik yuritish subyektlari bo'yicha jami 60,82 ta ish o'rinlarini zaxiraga qo'yish taklifi bildirilyapti. Bunda nogironligi bo'lgan shaxslar uchun 25.9, oilaviy va maishiy zo'ravonlikdan jabrlangan shaxslar uchun 2 kishi, kambag'al oilalar reyestridagi oilalar a'zolari uchun 29 kishi, muqobil joylashtirish shakllaridagi tarbiyalangan yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan shaxslar uchun 3 kishi hamda jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilgan shaxslar uchun 1 kishi kvota qilish, zaxiralash taklifi bildirilmoqda. Marhamat, hurmatli deputatlar. Marhamat. Qanaqa to'yqilyapsiz shuni? Yo'q, bu yerda gap mehnat bozorida o'zini o'rnini topishga qiynaladigan shaxslar haqida gap ketyapti. O'shaning uchun majburiy kvotalash belgilanadi bularga. Chunki bular to'g'ri ish topishga qiynaladi, joylashishga ham qiynaladi. Imkoniyati ham chegaralangan ish beruvchi uchun ular unchalik qiziq emas. Shuning uchun ko'p holatda bularda ish topishda muammo bo'ladi. Chunki davlat tomonidan bularniki huquqlarini himoyalash uchun shunday qilingan narsa. Bu ehtiyojmand toifalar uchunmi? Ehtiyojmand, hozir mehnat bozorida o'zini o'rnini topish va joylashish imkoniyatiga ega bo'lmagan shaxslar, shu qiynaladigan shaxslar. U ma'lumotga ahamiyatga ega emas bu yoqda. Bu yoqda eng asosiysi bu kambag'al oila reyestrida turuvchi oila a'zosi bo'lishi yoki o'zi nogiron bo'lishi yoki bo'lmasa jazoni ijro etish muassasasidan qaytgan bo'lishi, shunaqa ularlari bor, kriteriyalar bor. Bu ma'lumoti yoki boshqasi ahamiyatga ega emas, ikkinchi darajali emas. Asosiysi mana shu toifada bo'lishi, buni davlat tomonidan huquqlari himoyalanishi va ularga lyotalar, imtiyozlar berilishi talab qilinadi. Shuning uchun belgilab beriladi. Demak, biz hozir yangi qarorda ular olib tashlangan. Demak, biz qaror qabul qilib, mana shu zaxirani shakllantirsak, mana shunday toifa uchun ish o'rni majburiy zaxira bo'ladi. Marhamat, Usmonbek. Deputat so'rov chiqarganman. Avvalroq davlat obod mahallasida juda ko'p do'konlar va oziq-ovqat mahsulotlari sotiladigan magazin hamda kafe barlar mavjud.
hozirgi kunda kafe barlarda 100 dan ortiq xodimlar ishlab kelyapti. Ularni ko'taradigan bo'lsa, yangi bozorni ko'radigan bo'lsangiz, bor yo'g'i 4 ta yoki o'zi 10 tasigacha ishga kiritilgan yangi bazaga kiritilgan. Lekin qolganlar yangi bazaga kiritilmadi, noqonuniy ravishda ishlab kelyapti. Ya'ni ishchilar legallashtirilmagan. Bu bo'yicha deputat so'rov yuborganida aniqladi, bor yo'g'i bitta yoki ikkitasi haqiqatdan noqonuniy ishlayapti ekan, shular bo'yicha chora ko'rildi degan mazmunda deputat so'rov javob keldi. Lekin hozirgacha biz boryapmiz, ko'ryapmiz, oddiy bir fast food ishlab chiqaradigan joylarda, tayyorlaydigan joylarda kamida 5-6 kishi ishlayapti. Ular bor yo'g'i ikkitagina oshpazchi, bitta kassirni ishlasini yangi bazada o'tkazgan, qolganlari haligacha bazada o'tmagan. Bu bo'yicha qanaqa choralar ko'rildi, qanaqa ishlar olib borilmoqchi, shu bo'yicha bizda bu yo'nalish bo'yicha bizda mehnat inspektorimiz bor. Ish o'rinlarini legallashtirish bilan shug'ullanadi. Hozir joriy oyda 9 oy mobaynida 762 nafar shunaqa legalizatsiya qilindi. Ya'ni buyruqsiz yoki bo'lmasa konvert shaklida oylik olayotgan 762 nafar fuqaroni biz qonuniylashtirib shu faoliyatini. Undan tashqari shaxsan o'zim birinchi o'rinda tadbirkorlik subyektlarini huquqlari himoya qilingan, kafolatlangan davlat tomonidan, unga to'g'ridan-to'g'ri kirib, uni tekshirishga hech kimning huquqi ega emas. Shaxsan bizniki ham unaqa bizda vakolatimiz mavjud emas. Bunga ombudsmandan ruxsat olgan holatda chiqamiz. Men o'zim 8 ta subyektni o'zim tekshirib ko'rib, 26 ta ish o'rinlarini hozir shu aytgan meni Shukrona mahallasi bo'yicha ko'rdim. Yuksalishda binokorda ko'rib 26 tasini soliq organlari bilan birgalikda o'shani legallashtirishini ta'minladik. Bu ishimiz to'xtab qolganimiz yo'q, yana davom ettiriladi. Faqat bu belgilangan tartib bor, u ruxsatnoma olib, buni ham qandaydir asos bo'lish kerak. Biz uni kirishimiz uchun asos bo'lish kerak. Yoki murojaat tushish kerak, yoki bo'lmasa qonun talablar buzilayotganligi bo'yicha bizda mas'ullardan tomonidan kelib tushish kerak. O'shanday holatda tekshiramiz. Bu ishimiz yana davom ettiriladi. Ya'ni kamchiliklarni o'tiramiz. asosan bitta so'rov asos bo'lyapti. Undan tashqari 2025-yil sentyabrdan boshlab inspeksiya xodimi hech qanaqa xabarsiz oldindan bemalol borsa bo'ladi, ruxsatsiz degan qaror chiqqan ekan. Hozir siz yo'q, biz yuqoridan anaqa olishimiz kerak deyapsiz. To'g'ri, o'sha narsa bor, qaror bor. Inspeksiya xodimi bizda hozir 1-oktyabrdan boshlab bizda xodimimiz emas. Bu to'g'ridan-to'g'ri bizdan shtatimizdan olib tashlandi. Ular viloyatdan beriladi. Ikkinchi tomondan bizga umumiy berilgan so'rov bilan hammaga kirib chiqa olmaymiz. Bizga fakt bo'yicha ko'rsatib, mana shu korxonada mana shunday deyilsa, biz o'sha bo'yicha boramiz. Umumiy berilganda u kirib ketishga vakolat bermaydi bizga. Shaxsan bitta so'rovda o'sha emchichilar ko'rsatilganda, u ko'rsatilgan emchichilar bo'lsa, o'zim kirib chiqqanman deyapman. 26 tasini qonunlashtirganman o'sha kirib. Marhamat tushmagan. Ma'ruzada ketdik, kamroq oilalar reyestrga kirganlarda 29 ta ishchi bo'ldi. Shunday. Kamroq oila reyestrga kirganda Shunday. sizga ko'rsatgan cheklarga 29 bu menimcha cheklarga juda kam etmayapti. Kamlikka kam, chunki bizga Nimaga asosan bo'ldi 29 ta? hozir sizga o'qib eshittirdim, misol e'tiborsizlik bilan o'tirganmishlarim 7% dan oshmasligi berilgan degan. 7% Bu davlat tomonidan qaror farmon bilan belgilab qo'yilgan, o'shandan oshiqcha berilmaydi. Bu ikkinchi tomondan hozir byudjet tashkilotlarida ayniqsa bo'sh shtatni topishni o'zi qiyin. Chunki kimdir ishlayapti yo'qda, kimdir bo'shatib turib, kimdir rizqini qilib, kimdir joylashtirib qo'yish menimcha mantiqqa to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Agarda ishlashga talabgor bo'ladigan bo'lsa, boshqa holatlarda hozir xo'jalik subyektlarida 82 ta bo'sh joylar turibdi. Naqd bo'la olib, hisobot bo'yicha 230 ta o'zlari berayotgan
o'zi haqiqatda kelsa hozir ish beraman deb turgan, naqd deb turgani shuncha turibdi. Lekin men o'zim bitta jomiyda yurdim, o'rgandim. 85 ta ishchi guruh menga aniqlab berdi, ishsizdi. Bordim o'shanda, ishonasizmi? 32 tasini zo'rg'a joylashtirdim ishga. Bormaydi ishga. Ishlamaydi, ishlar xohlamaydi, bo'lmasa ishsiz bo'lib turibdi. Daromad qilyapti o'zi, lekin ofitsialniy bizni yangimiz deyarli yoki boshqa holatda ham uni bandligi ko'rinmaydigan fuqarolar bor. U o'zim borayotgan fuqaroga "Kel, mana bu ishga joylashtiring, senga 2,5 million oylik beradi." Shunaqa deb sharoitlarni ko'rsatyapti. U ovqati ham bor, abiti ham ichida turibdi o'shaning. Ba'zi ish beruvchilarimiz bor, daraja avtobus qo'yib qatnashni ham ta'minlab beraman deyapti. U aytyapti, "Men nima qilaman?" deyapti. "Men 6 million topaman" deydi, "Otam bilan ishlayapman" deydi. "Menga ishing kerak emas" deydi. "Menga yangi yildagina havo solib ketgandan keyin deydi, keyin ish bilan borishim mumkin o'shanda" deyapti. Yosh chegaralanmagan. Yoshi bizniki xizmatlarimiz qamrab olinadigan pensiya yoshidagi fuqarolarga biz xizmat ko'rsatmaymiz. Kimda qanday savol bor? Mana hozir Yusuf aka to'g'ri aytdilar, 29 o'rin dedilar-ku, mana shu kambag'al oiladagi oilalar reyestrida oilalarning a'zolari uchun 47-65%lik bu nimaga nisbatan olingan bu foiz? Foizi umumiysini foizi ko'rsatilyapti bu yerda. Aslida bu 7% olingan umumiy tashkilotlarda 20 tadan oshganlarni olamiz faqat. Tushunarli. O'shani 7%. Umumiy xodimlar sonidan 3% bo'ladi. Ha, ularga boshqa tashkilotlarda byudjet tashkilotlaridan tashqarida 3% olinadi. Shuning uchun foiz shunday chiqadi. Umumiysi demak. Keyin yana bitta masala bor. Imенно kambag'allar reyestrida turgan fuqarolar uchun davlat tomonidan imtiyoz belgilab berilgan ish beruvchilarga shularga rag'batlantirish uchun, shu ish beruvchining qiziqishini oshirish uchun daromad solig'i bilan yagona ijtimoiy soliqni 1% qilib belgilangan. 1% to'laydi bo'ldi. O'shani ham biz ularga ish beruvchilarga tushuntirib, ishsiz fuqarolarni olib borib ko'piga joylashtirishga muvaffaq bo'lyapmiz. Shunaqa imtiyozdan ko'pchilik xabari yo'q ish beruvchilar. Tushunarli. Savollar bormi? Arzachi. Savollar bo'lmasa, kun tartibida masala yuzasidan qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Ovoz berishingizni so'rayman. Rozilar? Qarshilar yo'q, betaraflar yo'q. Qaror tasdiqlandi. Rahmat. Kun tartibida 3-masala, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 20-dekabrdagi hududlarda yuqori iqtisodiy o'sish va aholi bandligini ta'minlashning yangi tizimini yo'lga qo'yish hamda bu borada mahalliy hokimliklarning roli va mas'uliyatini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 223 sonli farmon ijrosini ta'minlash maqsadida Yangiyer shahrida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida so'zni shahar hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari vazifasini bajaruvchi Baratov Ixtiyor Abdurahmonovga beraman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hurmatli sessiya ishtirokchilari. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 20-dekabrdagi hududlarda yuqori iqtisodiy o'sish va aholi bandligini ta'minlashning yangi tizimini yo'lga qo'yish hamda bu borada mahalliy hokimliklar roli va mas'uliyatini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PP 223 sonli farmoniga asosan Yangiyer shahrida 2025-yil 2-choragida ijtimoiy-iqtisodiy ko'rsatkichlarning bajarilishi yuzasidan qisqacha ma'lumot berib o'tishlar. Shaharda sanoat mahsulotlari o'sish sur'ati 2-chorakda reja qilib 100-708% etib belgilangan bo'lsa, amalda bu ko'rsatkichimizda 115.3% ga bajarilgan. Qurilish ishlari hajmi 2-chorakda rejamiz 109% etib belgilangan bo'lsa, amalda 113.3% ga bajarilgan. Jamoatchilik fikri asosida, ya'ni ochiq byudjet doirasida tadbirlarni moliyalashtirish 2-chorakda 2-3 milliard so'm etib belgilangan bo'lsa, bu ushbu ko'rsatkichimiz ham 100% ga 2-3 milliard so'mga bajarilgan. Mahallalarda xonadonlarning 15 tasini tashqi ko'rinishini yaxshilash rejalashtirilgan bo'lib, amalda xuddi shunday 15 ta xonadonlarning tashqi ko'rinishiga ta'mirlanishiga amaliy yordam berilgan.
Bozor xizmatlar hajmining o'sishi ikkinchi chorakda 113.9% ga rejalashtirilgan bo'lsa, haqiqatda ushbu ko'rsatkichimiz 114.6% ga bajarilgan. Bir mahallada 7 dasturchi loyihasi doirasida yoshlarni xorijiy tillarga va IT ko'nikmalariga o'qitish ikkinchi chorakda reja qilib olgan 25 nafar bo'lsa, ushbu ko'rsatkichimiz amalda 46 nafarga bajarilgan, ya'ni rejaga nisbatan 26 nafar oshiqchasi. Aholi punktlarida optik tolali aloqa liniyalarini kengaytirish rejasi 20 kilometr qilib reja qilib olingan. Ushbu ko'rsatkichimiz 2025-yil ikkinchi chorak yakuni bo'yicha 41.6 kilometrga bajarilgan. Asosiy kapitalga investitsiyalarni o'zlashtirish ikkinchi chorakda 102.8% ga 307% ga oshirib bajarilgan. Ushbu ko'rsatkichimiz. Eksport hajmi ikkinchi chorakda 29.1 million dollar etib belgilangan bo'lib, amalda ushbu ko'rsatkich 13.6 million dollarga bajarilgan. Investitsiya loyihalarini ishga tushirish yarim yil rejasi 23 ta bo'lsa, amalda ushbu ko'rsatkichimizni 26 taga bajarilgan. Tadbirkorlikni rivojlantirish uchun qulay shart-sharoit yaratish bo'yicha mahallalarda mikro loyihalarni ishga tushirish, ya'ni sayhanoma tajribasi bo'yicha ikkinchi chorakda 116 ta rejalashtirilgan bo'lib, haqiqatda ushbu ko'rsatkich 169 taga bajarilgan. Bank mijozlari bilan ishlab, yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha, ya'ni UIC tajribasi asosida ikkinchi chorak rejasi 129 ta bo'lib, amalda ushbu ko'rsatkich 88 taga bajarilgan. Demak, rejaga nisbatan yeta olmagan, 40 taga kam bajarilgan. Aholini tadbirkorlik asoslari va ko'nikmalariga o'qitish ikkinchi chorakda 346 ta belgilangan, amalda 375 taga o'qitilgan. Shu jumladan xotin-qizlarni o'qitish 334 ta reja qilib olingan, amalda 364 taga xotin-qizlarimiz o'qitilgan, ya'ni 364 nafar xotin-qizlar. O'zini o'zi band qilgan fuqarolarni kichik tadbirkorlik subyektlariga aylantirish bo'yicha ikkinchi chorakda 15 nafar belgilangan bo'lsa, amalda 38 nafarga yetkazilgan. Boya bandlik rahbarim tayinlab o'tdi bu masalani. Norasmiy tadbirkorlik subyektlari faoliyatini legallashtirish 19 ta belgilangan bo'lib, amalda 18 taga bajarilgan, ya'ni bittaga kam bajarilgan. Bo'sh turgan noqishloq yer uchastkalarini aniqlab, auksion savdolarga chiqarish 4-6 gektarga reja qo'yilgan. Bu rejamiz ham bajarilgan. 2025-yil ikkinchi chorak yakuni bo'yicha ishsizlik darajasi hisobot davri yakuniga ko'ra 4.7% ga kamaytirilgan. Ya'ni yil boshida 5-6 edi, 4.7% ga kamaytirilgan. Rejamiz 5.2% edi. Yashirin ish o'rinlarini legallashtirish ikkinchi chorakda 218 nafar etib belgilanib, amalda ushbu ko'rsatkich 256 nafarga bajarilgan. Ijtimoiy ahvoli og'ir yoshlarga yoshlar daftari orqali yordam ko'rsatish 28 nafar etib belgilangan bo'lib, amalda 52 nafar yoshlarga amaliy yordam berilgan. 180 nafar xotin-qizlar bandligini ta'minlash rejalashtirilgan, amalda 350 nafar ayollarimizni bandligi ta'minlangan. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 43 ming tup daraxt va buta ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan bo'lib, amalda 53 ming tup daraxt buta ko'chatlari ekilgan. 1 gektar mahalla bog'lari yaratish rejalashtirilgan bo'lib, haqiqatda ham 1 gektar bog' yaratilgan. Ijtimoiy sohani rivojlantirish bo'yicha 84.7% 3-7 yoshdagi bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish rejalashtirilgan bo'lib, amalda 85.3% ga bajarilgan. 77 nafar rahbar va pedagog kadrlarning malakasini oshirish ikkinchi chorakda belgilangan bo'lsa, amalda 86 nafar rahbar va pedagog kadrlar malakasi oshirilgan. Barkamol avlod bolalar maktabi to'garaklariga maktab o'quvchilarini jalb qilish darajasi 8.1% etib rejalashtirilgan bo'lsa, amalda 7.6% ga bajarilgan. 5575 nafar yoshlarni 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalariga va bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga qaratilgan tadbirlarga jalb qilish belgilangan bo'lib, amalda 5482 nafar yoshlar jalb etilgan. Madaniyat va san'at sohasidagi ko'rik tanlovlar tashkil etilib, ularga yoshlarni jalb qilish rejasi 20 nafar etib belgilangan, amalda haqiqatda 21 nafar yoshlar jalb etilgan. 27 nafar qandli diabet bilan nazoratda turgan bemorlarga tibbiy
tibbiy yordam ko'rsatish rejalashtirilgan, amalda ham ushbu ko'rsatkichimizni bajarishga erishilgan. Qisqacha ma'ruzam shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Marhamat, hurmatli deputatlar, savollar bo'lsa. Savol shundan iboratki, mahallalarda barpo etilgan bog'lar qayerda edi? Qaysi mahallalarda? Ruxsat bersangiz, opa, mana shu masalani aniqlashtirib sizga ma'lumotni bersam bo'ladimi? Ko'rsatishlar uchun tushundim. Hisobot berayotgan Yo'q, o'zi hisobotda aytdimku, shuning qayerda tushundim. aniq. Mahallada mana bu gazetadagi narsaning o'zi chiqib ketyapti. ko'rsatkichlarimiz nisbatan Baxtiyor bilamizmi? Ixtiyor. Ha, ixtiyor. Uzrki endi avolasi. Siz hisobot topshiryapsiz-da. Hisobot topshirgandan keyin savol berilib qolsa javob berish kerak deb imkoniyatga qarab so'rab olishingiz kerakmi? to'g'risi opa, biz sal tajribasizlik qilyapmiz. Endi bu yangi tizim bo'lgani uchun biz hozir tayyorgarlik yangi tayyorgarlik ko'rildi. Hali to'g'risi ichiga kirib hali ulgura olmadim. Uzr so'rayman bu bo'yicha. Yangi sessiyalarda xudo xolisa ichiga kirib qilamiz. Shu masala bo'yicha oldingiz Aytaman. Bo'ldi opa. Xo'p. Yana qanday savollar? Marhamat. Savolni eshitib o'tirdik, ekspertda o'shalarni to'rtinchilik yetkazib olish imkoniyati bormi yoki bu yilda bajarilmaslik ehtimoli katta? Yo'q, bu chorak ikkinchi chorak haqida gap ketyapti. Bu 6 oylik, 9 oylik, yillik yuritiladi-da. Biz keyingi chorakda xudo xolisa hammasini yopib 100% ga chiqaramiz ko'rsatkichlarni. Shu bo'yicha barcha tegishli ishlar amalga oshiriladi. Shu savol men ham bermoqchiman. Haqiqatdan buni o'rnini qoplab olish rejalashtirilgan. Bo'ladi. 3-chorakda to'g'ri. Ikkita ko'rsatkichimiz chiqmagan. Mana 9 oylikda, mana yaqinda oy yakunlanadi. 9-oy yakunlanganda xudo xolisa chiqib ketamiz. Yaxshi. Man hisobiga bajariladi yoki man hisobiga kimga yetkazishimiz mumkin Har oyda reja qo'yiladi-da. Mana bu 9 oylikda rejaga nisbatan ko'proq foiz bajarib, keyingi o'tgan kamchiliklarni yopib keta olamiz. Shunaqanimiz bor, imkoniyatimiz. Yo'q, biz mahsulot ishlab chiqarishda xomashyoga ijob keldi. Xuddi shunday. Ko'proq ishlab chiqarib bajarish Shunday. Yo'q, xuddi shunday. Savollar bormi yana? Ixtiyor, hisobotga jiddiyroq yondashinglar, chunki siz hokimlik vakilisiz. Bu mana bitta deputat berayotgan savol, hamma deputat savolda bu. Shunday. Tak. Kun tartibidagi masala bo'yicha boshqa savollar yo'qmi? Qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Ovoz berishlaringizni so'rayman. Rozilar? Qarshilar? Yo'q, betaraflar yo'q. Tasdiqlandi. Rahmat. Shahar iqtisodiyot moliya bo'limidan bormi? Shahar mahalliy byudjetining qo'shimcha manbalari hisobidan mablag'lar ajratish to'g'risida. So'zni shahar iqtisodiyot va moliya bo'limi boshlig'ining o'rinbosari Xudoyqul Dilshod Abdulg'afforovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli sessiya ishtirokchilari, hurmatli deputatlar. Demak, shahar mahalliy byudjetining qo'shimcha manbalari bo'yicha takliflar bor. Talablardan kelib chiqqan holatda rahbariyat bilan maslahatlashilgan eng muhim tadbir xarajatlari uchun quyidagi tadbirlar uchun xarajat ajratish bo'yicha takliflarni kiritmoqchimiz. Yangi shahar hokimligiga aynan mana shu hozir yig'ilish o'tayotgan o'ta muhim selektorlar, video yig'ilishlar o'tkazish maqsadida sifatli tashkillashtirish yuzasidan kompyuter jamlanmasi xarid qilish uchun taklif bor 10 million so'm miqdorida. Yangi shahar hokimligi xodimlarining xizmatda foydalanish kompyuterlari uchun yangi 5 dona monoblok xarid qilish, 1 dona rangli printer xarid qilish uchun 22 million so'mlik taklifni, yangi shahardagi xalq ta'limi muassasalarida faoliyat ko'rsatayotgan 5 nafar o'qituvchilarni Turkiya hamda Ozarbayjon Respublikasida malaka oshirish bo'yicha xizmat safari bilan bog'liq xarajatlar uchun 41 million so'mlik taklif. Esingizda bo'lsa, oldingi tasdiqlangandiku. Tasdiqlangandi. Bu 5 nafar
xodimni ikkita respublikaga borib malaka oshirish uchun jami 108 million so'm miqdorida mablag' talab qilinadigan bo'ldi. Umumiy qayta hisob-kitoblarga ko'ra o'tgan sessiyada eslaringizda bo'lsa 67 million so'm mablag' ajratdik. Hozir yana 41 million so'mlik taklif ilgari surildi. Qo'shimcha. Shunday 108 million so'm ular bordi, keldi xarajatlari, yashash xarajatlari, mehmonxona xarajatlari va boshqa xarajatlar uchun. Bundan tashqari tuman shaharlarda maqom ansambllarining Sirdaryo viloyat milliy qo'shiqlar sadosi deb nomlangan konsert dasturlari va tadbir xarajatlarini munosib o'tkazish. Ushbu tadbirlarda shahar vakillarining munosib qatnashishi uchun 30 million so'mlik xarajatlar bo'yicha taklifimiz bor. Yangiyer shahar obodonlashtirish boshqarmasini xabaringiz bo'lsa 2022-yil, 2021-yillarda amalga oshirilgan obod qishloq, obod mahalla dasturlari bo'yicha ayrim ishlar bajarilgan. Ushbu bajarilgan ishlar bo'yicha o'sha vaqtda mahalliy byudjetda mablag' bo'lmaganligi sababli ayrim amalga oshirilgan ishlar bo'yicha qarzdorlik yuzaga kelgan. 700 million atrofida. Ushbu xarajatlarni undiruv bo'yicha MIB talabnomalari asosida obodonlashtirish boshqarmasi hozirda ushbu qarzlarning ma'lum bir miqdorini yopib turish uchun 200 million so'm mahalliy byudjetning qo'shimcha manbalaridan ajratish bo'yicha taklif. 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bayramini munosib o'tkazish bilan bog'liq xarajatlarga 40 million so'm, 2025-yilning 20-sentyabrdan 10-oktyabr kuniga qadar 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida sportning 6 ta turi voleybol, stol tennisi, mini futbol, shaxmat, suzish va parasport bo'yicha shahar hokimi kubogi tashkillashtirilgan. Ushbu musobaqalarda g'olib va sovrindorlarni munosib taqdirlash maqsadida 60 million so'mlik taklifimiz bor. Shahar maktabgacha bo'limning tasarrufida bo'lgan umumta'lim maktablarida yoritish lampalari eskirgan qismini almashtirish va eski ko'rinishdagi lampalarni yangilarini qo'yish, tejamkor lampalar o'rnatish uchun 18 million so'mlik xaridlarni amalga oshirish uchun va shahar hokimligining 9 nafar texnik xodimlarini ish sharoitlaridan kelib chiqqan holda munosib rag'batlantirish maqsadida ish haqiga ustama va qo'shimchalar belgilash maqsadida ish haqiga ustamalar uchun 73 million so'm miqdoridagi takliflar ilgari surilmoqda. Ruxsat bersalaringiz, ushbu takliflarni shahar mahalliy byudjetining 2 va 3 chorakda mahalliy byudjetning ortib bajarilgan mablag'lar qismi hisobidan hosil bo'lgan mablag'lar hisobidan amalga oshirish taklifini kiritamiz. Marhamat, qanday savollar bor? O'qituvchilar kuni bo'yicha o'tgan sessiyada tasdiqlangan qo'shib qoldim. Yo'q, o'qituvchilar kuni bo'yicha tasdiqlamadik. O'tgan sessiyada faqat bitta taklifimiz bor edi. O'sha 5 nafar o'qituvchini xorijga malaka oshirishga borish kerak. Yo'q, o'qituvchilar unda ham to'g'ri avvalan taklif ilgari surilgan. Hozir mana qaror loyihasini rasmiylashtirish tartibi o'zgargan-ku, kengash kotibiyati ham biladi. Taklif kiritilgandan keyin bu taklif 14 kun mobaynida muhokamada turadi. Muhokama natijalari chiqqandan keyin navbatdagi sessiyaga kiritiladi. Shuning uchun o'tgan sessiyada bu muhokamada bo'lmagan. Keyin ikkita masala kiritgan edi. Bittasi mahallalarda radiouzil o'rnatish bo'yicha bu viloyat hokimligining yo'l xaritasida bor edi. 12 ta mahallaga radiouzil o'rnatish. Unda mablag'i o'zingizga ham aytdim, safar keyin Vazir Mahkamasining 118-sonli qaror asosida ma'naviyat markaziga radio printer ajratish. Bu takliflardan xabarimiz bor. Bu takliflar bo'yicha muhokamaga qo'yilgan. Navbatdagi sessiya yig'ilishlarida bu masalalar ham ko'tariladi. Muhokamaga kiritilgan. Kengash kotibiyatidan endi uni mablag'ni tasarruf qilishda tartibi bor, o'z xabaringiz bor. Taklif kiritiladi. O'sha mablag' haqiqatan joiz deb topiladigan bo'lsa, tegishli zam hokim tomonidan bildirishnoma beriladi talab bo'yicha, keyin qaror loyihasi berilib, kotibiyat tomonidan muhokamaga qo'yiladi. Muhokama tugagandan keyin sessiyada tasdiqlansa, shu bo'yicha mablag' ajratiladi. Bormi savol? Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Endi mana bu mahalliy
Budjetdan ajratilayapsiz tungi lampalarni qo'yishda, u tungi lampalarni yoritgichlar qo'yish mahallalarni o'zlariga 10% shundan tushgan nimadan qo'yib. Yo'q, hozir bu 18 millionlik taklif bu mahallalarga emas, maktablarga, umumta'lim maktablarida eskirgan lampalarni almashtirish uchun, tejamkorlarga qo'yish uchun, haligi rossiyskiy variantdagi lampochkalar bo'lsa, o'z deyarli o'tganmiz yangi LED lampalarga o'sha uchun, mahallaga emas. Bu mahallaga Yo'q, mahallaga tegishli emas. Maktabgacha, maktablarga, bog'chalarga. Marhamat. Marhamat. Assalamualaikum. Maupun pengalaman untuk mengambil Tadbir xarajatlariga endi uni to'liq yoyilmasini yo'q, tadbir o'tkazish uchun, rag'batlantirish, sovg'a salomlar uchun o'qituvchilarga berilgan-yu, o'qituvchilarga Alisher to'yxonasida bayram tadbir xarajatlari. Summa katta-da, 40 million. Ya endi uni tasarruf qiluvchi tashkilotlar borda, biz mablag' doirasida takliflarni kiritish vakolati borda. Uni mana ijtimoiy bo'yicha nazorat organi bor-ku. Ijtimoiy bo'yicha zam hokim bor. Maktabgacha ta'lim bo'limi rahbariyati bor. Ana o'sha uni yoyilmasi bilan ular masala shug'ullanadi-da. Qanaqa sovg'a berildi, kim oldi, xabarimiz yo'q, lekin to'g'ri tashkil qilindi bayram. Dinastik o'qituvchilar mas'ullari. Shu tadbir xarajatlari uchun ajratilgan. Juda nima bilan ketar balki o'sha mayli o'sha kelgan xonandalar boshqa tashkil masalaga ham qo'shilgan joyda ham Bo'lmasa shuni hisobotini kim beradi? Bersin bu masalalar bo'lib. Maktabgacha bo'lim rahbariyati bilan bog'lanaman. Shu maktabgacha bo'lim shahar hokimligi bilan beradi sizlarga hisobotni. Nima yo'nalish bo'yicha qancha xarajat ketganini. Bu yerdan kimlarnidir vakillari qatnashgandir-ku. Sizlar adashmasam bu yerda kontingent katta qismi bor qatnashgan bo'lsa kerak bu tadbirda. To'g'risi men o'zim bo'lmaganman lekin bu tadbirda. Siz aytayotgandek xarajatlar haqiqiyligi bo'yicha. Bayramni sessiyaga. Qo'shib o'zi aytilganlarga ko'pchilik aytilmagan. Tafsillar aytilgan bo'lmaydi. Bayram o'qituvchilar sizga iltimoslardan o'qituvchilar nuroniy o'qituvchilar bor. Uyda o'tirgan o'qituvchilar bor. Sizni tayin qilgan shu bayramga. Birortasini taklif qilmaganmiz. Faqat maktabdan yig'ib olgan mana shu azobat muddatlar bo'yicha o'zimizga e'tiroz degan bo'ldi. Bayram tadbiri. Bu bayram tadbiriga shaharda qancha ustozlar bor. hech bo'lmasa uyga borish kerak. Uyga borish kerak, bor tabriklash kerak, olib kelish kerak. O'tgan yili majburan o'zi bir 8 tasini qoldirib o'tkazib ketdi mana shu tadbirga. Bahorda tumasda bo'lganda. Bilamonda aytib, bu o'g'irni aytib, "Voy, tumaslar shu tadbir o'tkazib o'qituvchilar kirib kelyapti." Shu ustozlar bir ijozatlik. kelgan borda. Men hukumat nima qiladi? Balki komissiya jamoat o'tkazgan va o'ziga havola Meni taklifim bor. Endi o'qituvchilar va murabbiylar kuni aniq 1-oktyabrda o'tkaziladi har yili. O'sha shahar bayrami tashkil etiladi shahar hokimligi tomonidan. O'shani taklifni, mana shuncha summa ajratiladigan taklifni bayramgacha qo'yilishi kerak-da. Sessiyaga to'xtatib. Taklifga kiritib, iloji bo'lsa-ki, mana bu summasi buning uchun ajratiladi, bu summa sovg'a salom uchun, mana bu bayram dasturxoni uchun deyilsa, hech qanaqa ortiqcha gap so'z bo'lmaydi. O'sha raskladgan shu yerda tasdiqlab berish kerak. Keyingisiga buni hisobga olish kerak. To'g'ri taklif. Endi 8-mart bo'ladi, konstitutsiya kuni bo'ladi. To'g'ri. Bayram kuni bor. Hali Dilshod, bu to'g'ri e'tiroz. To'g'ri. Va taklif ham to'g'ri. Mana erta 8-dekabr kelyapti, boshqa oldinroqdan buni o'sha oldingi sessiyaga kiritish kerak edi. O'sha smetasini qilib tasdiqlatib, muhokamaga qo'yib, O'zi bu taklifingiz ham juda o'rinli taklif beryapsiz. Keyingi sessiyalarda muhokama qilish uchun, mana shu bayram tadbirini qarab o'tkazish uchun
shuncha miqdorda mablag' ajratishni ko'zda tutyapmiz. Shunga nima fikrlaring bor? Albatta. Xarajatlar yoyilmasin. Mana shuncha qism sohaga qanchalik bu taklifingiz ham to'g'ri, lekin yana bitta joyini ham aytib o'tmoqchiman. Sizlar deputatsizlar, mana shu har bitta chiqayotgan qarorimiz va sessiyada tasdiqlanadi. Boya ham aytganimdek, mana shu qaror chiqishdan oldin, sessiyada tasdiqlanishidan oldin 14 kun davomida Regulation Go degan sayt bor. O'sha yerda muhokamada turadi. Agar mabodoki bundan oldin sessiya bo'lmasa, shu taklifini kimdir kirita olmasa ham, sizlar misol kunda kunora yo qandaydir vaqtda shu regulationga kirib, qani bizni o'zi muhokamada qanaqa qarorlarimiz bor ekan, keyingi sessiyada biz nimani muhokama qilamiz ekan degan ma'lumotlarni o'sha regulationga kirib ko'rib olsalaringiz ham bo'ladi. Doniyor, shuni tashlab turing. To'g'risi. Tashlab tursangiz ham bo'ladi. Platformadan qanday foydalanishni o'rgatish kerak. Balkim qaysidir qism bilmasligi ham mumkin. Hozir Tushunarli. Tushunarli. Boshqa savollar bormi yana? Domla savol emas, lekin bitta oraliq narsada hozir mana aytyapsiz, xalq ta'limi nimalardi, xalq ta'limi to'g'ri amalga kiritaman deyapsiz. Ertaga mablag' ajratib olgandan keyin siz to'g'ridan to'g'ri buni deputatlar tasdiqlab bergan deysizlar. To'g'rimi? to'g'ri. Shu bandi bo'lmasa qolib tursin-da, keyin nima qiladi? Mana shu bandni olishdi. Aniqlik kiritish. Ha, aniqlik kiritish. Kiritilguncha. Albatta. Bo'ldi. Tegishli Biz o'zgartirish. Keyingi sessiya bor, yana keyingi sessiyada ham buni nima ishlar o'zgartirib qo'shimcha manba bo'yicha taklifimizni bildirdik. Endi unga sizlar rozilik berish bermaslik ixtiyor sizlarda, endi ovoz berish vakolati sizda, bizda emas. Sherzod to'g'ri taklif bo'lyapti hozir. Bu qaror qismiga tegishli o'zgartirish kiritilgan holda. Doniyor o'sha bandga nisbatan. Bormi yana savollar? Savollar yo'q bo'lsa, qaror loyihasi tarqatilgan, mana shu o'zgartirishlar kiritilgan holda asos uchun qabul qilsak bo'ladimi? Tasdiqlab berishni so'rang. Rozilar? Qarshilar? Yo'q, betaraflar yo'q, tasdiqlandi. Rahmat. Hurmatli deputatlar, sessiya kun taklif etilgan barcha masalalarni ko'rib chiqdik. Sessiyani olib borish yuzasidan boshqa taklif va mulohazalar bormi? Yo'q bo'lsa, shu bilan Xalq deputatlari shahar kengashining navbatdagi 18 sessiyasini yopiq deb e'lon qilaman.